O'zi men ham realchiman. Abukam ham realchilar. Hozir Abukamni sinab ko'ramiz, ya'ni qiynaymiz. Qo'limdagi Barselonani formasini kiyadi, "Visca Barsa" deb baqiradi. Shart berishdan oldin birinchi kimni muxlisi ko'pligini bilib olaylik. Real bormi? Barsachilar bormi? Shu yerda sinab olamiz hozir, Abuka, sizni. Kiymasamchi? Kiymasangiz 1000 dollar shtraf saningiz. Men qanaqa baqirishni bilmayman, odamlar o'zi o'rgatadi sizga. Nima deyish kerak? Bo'ldi. "Visca Barsa" deb baqirib beradi. Ye, ye, ye.